Olib kelasizda, bir kunmas bir kun shu narsani qilamiz, aka. Mana Dilshod akangni ichmang. O'qing, o'qing, o'shani eskichaga kirib o'qing bunday qilib. Gap yo'q. Har kun haligi kelib o'qing 6 mahal. 5 mahal. 5 mahal ham 6 mahal deyapti o'sha. O'qisangiz o'sha yaxshi. Bir mahal o'qisang, o'rganicha bir mahal o'qish kerakda. Ha. Sen nima o'qimaysan? Erta va xotinlar bilan aylanib kelsan, kuzatib 12 kun ustiga tashlab berasan, o'zi lipillab bunaqasiga kelsan, yonboshdan. Aka, u xotinlar bilan borgani uchun mol tashlab kelyapti. Ertalab mol tashlab kelaman, kelaman shu beziratga. Bugun endi bormadim. Bor dedim. Shashlikni yeng. Kampirga aytdim, o'zing tashlab kel. Ko'r. Hozir uyga to'g'ri ketamizmi yo 1-avgust ketamizmi? Yo'q. Bo'pti, beg'o'p ish kerak. Ketaveramiz. Olib kelasizda, bir kunmas bir kun shu narsani qilamiz, aka. Mana Dilshod akangni ichmang. O'qing, o'qing, o'shani eskichaga kirib o'qing bunday qilib. Gap yo'q. Har kun haligi kelib o'qing 6 mahal. 5 mahal. 5 mahal ham 6 mahal deyapti o'sha. O'qisangiz o'sha yaxshi. Bir mahal o'qisang, o'rganicha bir mahal o'qish kerakda. Ha. Sen nima o'qimaysan? Erta va xotinlar bilan aylanib kelsan, kuzatib 12 kun ustiga tashlab berasan, o'zi lipillab bunaqasiga kelsan, yonboshdan. Aka, u xotinlar bilan borgani uchun mol tashlab kelyapti. Ertalab mol tashlab kelaman, kelaman shu beziratga. Bugun endi bormadim. Bor dedim. Shashlikni yeng. Kampirga aytdim, o'zing tashlab kel. Ko'r. Hozir uyga to'g'ri ketamizmi yo 1-avgust ketamizmi? Yo'q. Bo'pti, beg'o'p ish kerak. Ketaveramiz.